har bir imkoniyat jamiyatda ilm fanning rivoji uchun muhimdir shu bois davlat tomonidan mamlakatimizda ilm fanni rivojlantirish va qo'llab quvvatlash jumladan yosh olimlar uchun zamonaviy shart sharoit yaratish erishilgan tadqiqot natijalari va innovatsion g'oyalarni ishlab chiqarish jarayoniga tadbiq etish borasida keng imkoniyat yaratilmoqda o'zbekiston ikki ming o'ttiz strategiyasida ham barcha soha va yo'nalishlarda bir qator ustuvor maqsad vazifalar belgilab berildi xususan yosh tadqiqot chilarning ilmiy izlanishlarini qo'llab quvvatlash ya'ni qirq yoshgacha bo'lgan tadqiqotchilarning ulushini kamida oltmish foizga yetkazish nazarda tutilgan shuningdek ilmiy tashkilot xodimlarining ish haqini o'rtacha ikki barobarga oshirish stajyor tadqiqotchilik tayanch doktorantura doktorantura hamda maqsadli doktorantura kvotalari sonini besh ming ikki yuztaga yetkazish kabi qator vazifalar o'z aksini topgan barcha yo'nalishlarda innovatsion faoliyatni keng joriy etish ilmiy tadqiqotlarni va innovatsion tashabbuslarni qo'llab quvvatlash maqsadida o'zbekiston global innovatsion indeksda top elliktalik mamlakatlar ro'yxatiga kirishini ta'minlash nazarda tutilyapti shuningdek har bir million aholiga to'g'ri keladigan tadqiqotchilar sonini ikki ming nafarga yetkazish ichki va tashqi bozorlarda tijoratlashtirish natijasida yaratiladigan yangi innovatsion ishlanmalar sonini ikki baravarga oshirish rejalari mujassam innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan startup ekotizimini rivojlantirish maqsadida ikki ming o'n to'qqiz ikki ming yigirma uchinchi yillar davomida jami yigirma bitta startap loyihalar ochiq tanlovlari e'lon qilingan umumiy qiymati bir yuz qirq ikki milliard so'mlik jami bir yuz yetmish to'qqizta startup loyiha amalga oshirildi bugungi kunda o'zbekistonda ilmiy faoliyat va iqtisodiyotning barcha tarmoqlariga innovatsion texnologiyalarni joriy qilish keng tadbiq qilish inson kapitali va innovatsion sohani keng uh, jadal rivojlantirish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda ushbu yillarda respublikamizda ilmiy izlanish bilan shug'ullanayotgan yoshlarni qo'llab quvvatlash jadal yani suratda o'zib bormoqda ikki ming yigirma uchinchi yilda tijoratlashtirish va startap loyihalarini qo'llab quvvatlash va ularni moliyalashtirish ikki barobarga oshgan amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida qishloq xo'jaligi sohasi o'zbekistondagi turli sohalarda sog'liqni saqlash ta'lim ijtimoiy sohalarda yoshlarda bo'lgan qiziqish va ularda bo'lgan intilish ortib bormoqda ikki ming yigirma uchinchi yilda turli sohalarda yoshlarimiz tomonidan bildirilgan tashabbuslar natijasida bir qator sohalarda yangi yo'nalish yangi texnologiyalar joriy etib kelinmoqda yangi tizimlar ta'lim sohasini rivojlantirish maqsadida bir qancha startap tijoratlashtirish loyihalari amalga oshirilib kelinmoqda ikki ming yigirma uchinchi yilda innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan yoshlarni innovatsion faoliyatga keng jalb qilish ularni o'sha startap loyihalari g'oyalari hamda tijoratlashtirish loyihalarini amaliyotga joriy qilish ko'mak berish maqsadida xorijiy davlatlar bilan xususan xitoy rossiya davlatlari bilan ekspert va mutaxassislarni jalb qilgan holatda seminar treninglar tashkil qilingan jumladan vengriya davlatining startup kampus kompaniyasi bilan o'zbekistondagi yoshlarni akseriatsiyadan o'tkazish ya'ni shuningdek rossiya davlatidagi siber startup ekotizimi tashkiloti bilan o'zbekistondagi o'n uchta oliy ta'lim muassasalarini talabalarini texnik va texnologik sohada akseriratsiyadan o'tkazish maqsadida o'ndan ortiq seminar treninglar tashkil qilindi albatta ikki ming yigirma to'rtinchi yilda bu seminar treninglarni yanada uh, ko'paytirish xorijiy mentorlarni jalb qilgan holatda akseleratsiya va inkubatsiya dasturlarini kengroq jalb qilish reja qilingan bundan asosiy maqsad xorijiy tajribani o'rgangan <laughs> holda loyihalarni jadal suratda rivojlantirish bugun oramizda o'z sohasida yangiliklar yaratayotgan intellekti baland yoshlar ko'p latviya davlatida tahsil olib o'zbekistonga qaytgan ana shunday izlanuvchi yoshlardan biri onlayn ta'limda o'z loyihasini amalga oshirib kelmoqda o'zim latviya davlatining riga eritexnika universitetida o'qiganman u yerda birinchi marta onlayn ta'limga duch kelganman va mana shu onlayn ta'lim orqali dasturlashni to'rganganman dasturlashga ishga kirganman universitetda emas balkim onlayn darslar orqali ta'lim olib ishga kirganman o'zbekistonga qaytib keldim shu vaqtgacha jizzaxda shu loyihani rivojlantirganman keyin asta sekinlik bilan tushunishni boshladimki davlat tomonidan grant berilar ekan bir bepul akseeator o'tkazilar ekan keyin yana ko'maklar ko'rsatilar ekan va qanchalik osonligini endi tushunyapman barcha topgan tajribalarimni o'zimni muammolarimdan kelib chiqib topganman a bularni oldini olgan holatda akselyatorga topshirish mumkin edi agar bu haqida bilganimda lekin hozir bor ekan hammaga maslahat berardim shunaqa akselyatorlarga topshirishdi akselyatordan o'tmagan loyihalar ko'p qiyinchiliklar ko'radi shu sababdan birinchi o'rinda aksellyatorga topshirish kerak keyin esa imkon bo'lsa loyihasini grantlarga topshirish kerak agar loyiha zo'r bo'ladigan bo'lsa grantga topshirsa grant, grant yordamida shu loyihalarni rivojlantirish mumkin odatda startaplar kichkina boshlanadi va hajmi kattarib ketadi hajmi kattargan sari ishchilar ko'payadi va daromad oshgandan keyin iti işte, yo'nalishida judayam ko'p ishlatiladigan ibora tikilgan bir sent bir dollar bo'lib qaytib keladi yoki undanda ko'p bo'lib qaytib keladi shu sababdan hozir startaplarga tikilgan pul keyinchalik katta hajmda qaytib keladi maqsadim bu ta'lim tizimini yanada rivojlantirish va shu orqali har bir insonga yetarlicha ta'lim berish aqlli inson esa bizni mamlakatimizni keyingi darajaga olib chiqishga ishonaman o'zbekiston 2030 strategiyasida aholi talablariga va xalqaro standartlarga to'liq javob beradigan ta'lim tizimini tashkil etish asosiy g'oyalardan biri etib belgilangan va mazkur g'oya sog'lom bilimli va ma'naviy barkamol avlodni tarbiyalash bilan o'zaro hamohang tarzda amalga oshiriladi hozir it yo'nalishdagi kurslar biz onlayn ta'lim beryapmiz aholiga ham onlayn ta'limga hali jamiyatimiz tayyor emas birinchi o'rinda o'qituvchilar tayyor emas o'qituvchilar tayyor bo'lmagandan keyin o'quvchilar tayyor emas o'qituvchilar sifatli dars qilmaydi o'quvchilar esa sifatsiz darslar ko'rgandan keyin onlayn ta'limga bo'lgan nisbati o'zgaryapti shu sababdan bizni startupmzni yechimi bu onlayn ta'limda o'qituvchilarga dars berishga yordam berish buning uchun biz nimalar qilganmiz buning uchun birinchi navbatda studiya tayyorlaganmiz kichkinagina studiya bir metrli, kişkinne, u sakkizga ikki metrlik kichkina shunday kiradi o'qituvchi darsini tayyorlaydi nima sababdan bunaqa kichkina studiya chunki katta o'quv markazlarida shovqin bo'ladi har doim va katta joy arenda qilish salgina qimmatroqqa tushadi shu sababdan biz kichkinagina studiya qilganmiz va ushbu studiyamiz shovqindan saqlaydigan shunda kirasiz gapirgan gaplaringiz tashqi muhitga eshitilmaydi tashqi muhitdan kelayotgan gaplar ham hech qaysi eshitilmaydi shu orqali ijara narxini arzonlashtirish mumkin misol uchun bitta inson operator birdaniga uchta studiyaga yoki undanda ko'p studiyalarga javobgar bo'lishi mumkin biz esa onlayn ta'lim orqali yangi kasblarni o'rgatamiz yangi kasblarni o'rgatish orqali ishchilarni yanada ko'paytiramiz misol uchun dasturlashni o'rgatadigan bo'lsak sizga arzon narxda ko'proq inson dasturlashni o'rganadi va shu orqali tashqi korxonalarga boshqa davlat korxonalariga ishga kirib daromad topishi mumkin biz mahsulotimiz ta'limni tannarxini kamaytirish orqali ko'proq aholiga ta'lim beryapmiz qanchalik aholi aqlli bo'lsa shunchalik ish topish imkoniyati yana kuchayadi yana bir yosh tadqiqotchi yosh olimlar loyihasidagi ilmiy izlanishlar natijasida bugungi kunda aholi o'rtasida yosharib ketayotgan qandli diabet kasalligi bilan chalinganlar uchun ortoped poyafzallar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi loyihani boshlashdan avval startup loyihalar shunga o'xshash ilmiy ishlar bo'yicha ancha tanishib shu qatorida o'rganib chiqilgan shunda startap loyihalarni o'rganganimizda startap loyiha o'zi nima startap loyiha qandaydir uh, bir g'oyani ilmiy g'oyani uh, biznes darajasigacha olib chiqishda işte ko'mak beradigan dastur hisoblanadi startup loyihaga tayyorgarlik yoki uni birinchi bosqichida akselerator va inkubator dasturi tashkil etilgan hozirgi kunda uh, biz shu akselerator dasturini to'rtinchi bosqichini tamomlaganmiz va faxrli birinchi o'rinni olganmiz loyihamiz bo'yicha aksilertator jarayonida biz o'sha o'zimizni biznesimizni o'zimizni g'oyamizni muammolar tarafini yoki sotuv jarayoni haqida mijozlar bilan ishlash jarayonini va savdo shaxobchalari shu nimaiki biznesda qanaqangi past baland bo'lsa o'sha noldan to o'sha yuz foiz sotuv darajasigacha bo'lgan jarayonni shu dastur o'z ichiga olgan biz o'z loyihamizna shu muammoli taraflarni o'rganib hozirgi kunda nafaqat o'zbekiston butun dunyoda hozir kundan kunga yosharib borayotgan bu qandli diabet kasalligiga uchragan bemorlar uchun shu maxsus poyabzal loyihasini qilib va ishlab chiqarishga tadbiq qilganmiz hozirda o'n besh nafar ish o'rni yaratilgan toshkent shahar bo'yicha savdo shahobchalarimiz mavjud va hozirgi kunda ishlab chiqarish davom etmoqda yosh olimlar startup loyihasiga loyihamizni topshirganmiz grant uchun bundan maqsad yanada bu loyihamizni kengaytirish ish o'rinlarini ko'paytirish va insonlar salomatligi uchun foydamiz tegishiga hissamizni qo'shish strategiyada ikki ming o'ttizinchi yilgacha erishiladigan birinchi maqsad har bir insonga o'z salohiyatini ro'yobga chiqarishi uchun munosib sharoitlarni yaratish ko'zda tutilgan bizani loyiha o'simliklardan maksimal tarzda foydalangan holda hamma vitaminlarni va foydali jihatdan saqlab qolib undan yem va yengi qo'shimchalar tayyorlash respublikada oziqa yem muammosi dolzarb bo'lganligi uchun biz shu narsani muammo sifatida qarab shu narsaga yechim sifatida izlanishlar olib bordik va izlanishlar natijasida bizaga judayam ko'p shu analiz laboratoriya tahlilar o'tkazish kerak bo'lgan paytda qiynalib yurgan paytimizda o'sha akseleratsiya ya'ni shu innovatsion rivojlanish agentligi qoshidagi ilg'or texnologiya markazi tashkil etilgan shu akseleratsiya dasturiga ariza topshirib o'tganmiz olti oylik o'quv jarayonida nafaqat laboratoriya analizlar balki uchrashuvlar va mentorlardan kerakli ko'rsatmalar buni orqasidan hattoki o'sha amerikadagi silikon vodiysigi ekspertlar bilan ham suhbatlar tashkillashtirib berishgan bu biz uchun juda judayam katta tajriba almashish bo'lgan va ularni fikrini eshitish biz uchun ham juda muhim bo'lgan chunki hamma startap kelajakda baribir jahon bozoriga chiqishni xohlaydi va bu biz uchun ham qanaqadir tajriba sifatida ro'l o'ynadi va bundan tashqari akseleratsiya <impleks> jarayonida bizlar analizlardan tortib o'sha mahsulotimizni <impleks> <impleks> takomillashtirib bozorgacha olib chiqib sotishgacha erishdik yosh tadqiqotchining ushbu loyihasi doirasida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar fermer xo'jaliklariga taqdim etilyapti mahsulotlarimizni oladigan bo'lsak biz hozirgi kunda kelib oxirgi ikki yil ichida noodatiy o'simliklarni tadbiq qilish va tarqatish bilan shug'ullanamiz akseliratsiya jarayonida ham o'zi yetmish ikki xil o'simlikni o'sha laboratoriya sharoitida ekib uni o'zbekistonda qaysi biri moslashish jarayonida shu o'n ikki xilni tanlab olinganmiz laboratoriya sharoitda va shu narsani hozirda endi fermerlarga tadbiq qilish bilan shug'ullanyapmiz ya'niki biza faqat mahsulot emas ya'ni ularga yani yem o'zi tayyorlab o'zi mahsulotini yo sotsin yoki o'zi ishlatsin degan maqsadda ya'ni o'sha yem muammo bo'layotgan viloyatlarga toshkentga kelib yemni olib ketmasdan o'zida shu narsani tashkil qilib shu narsani yetishtirib sotish jarayonida e, biz shu narsani hozirda yuz ellikdan oshiq o'sha qiziqish bildirgan fermer xo'jaliklar xususiy tadbirkorlar xususiy insonlar bilan ishlar olib boramiz bundan tashqari o'zimiz 'sha qo'shimchalar ishlab chiqaramiz ya'ni shu yemga qo'shimchalar ya'ni bu o'sha o'simliklardan maksimal foydalangan holda bir gektardan misol uchun ko'p hosil olib undan yaxshi yem chiqarib yoki yemga qo'shilgan qo'shimchalar chiqarib qilib kelmoqdamiz qish paytida ham o'simliklarni yetishtirish ya'ni 'sha зеленый корм deydi o'sha narsani ham o'zi aksedratsiya jarayonida o'rganib laboratoriyadan o'tkazib o'zimizga moslashtirganmiz yil davomida ishlashni qo'llamoqchimiz bu narsa kelajakda foydalanayotgan o'simliklar yoki e, shu mahsulotlarni texnologiyasini o'zgartirgan holda biz oziq ovqat insonlar uchun ham shu narsani qilish imkoniyatimiz bor va reja qilib olganmiz tahlillarga e'tibor qaratadigan bo'lsak birgina o'tgan yilda startup loyihalarning iqtisodiyot tarmoqlari va sohalari kesimidagi ulushi qishloq xo'jaligi sohasi bo'yicha yettita sog'liqni saqlash sohasi bo'yicha uchta axborot texnologiyalari bo'yicha o'ttiz to'rtta transport va energetika sohasi bo'yicha bitta boshqa soha tarmoqlar bo'yicha o'n sakkiztani tashkil qilmoqda ularning hayotga tatbiq etilishi natijasida besh yuz ellikdan ortiq yangi ishchi o'rinlari yuzaga keldi shuningdek ushbu loyihalar doirasida yigirmadan ortiq yangi xizmat turlari joriy qilinishi hamda qirqdan ziyod yangi mahsulotlar ishlab chiqarilishi rejalashtirilgan